ulamolar aytadiki hasad degani o'zi artish degani bir narsani mana olmani olib turib shu tozalashlik po'stini ajratishlik mana shuni o'zi arabna hasad deydi hasad fe'lidan olingan yoki shilish degan ma'nosi ham bor endi istilohda bo'lsa eng chiroyli bir ta'rif shuki birovga berilgan ne'matga yomon niyat bilan qarab o'sha ne'matni undan ketib o'zida bo'lishligini xohlashik shu komil hasadga berilgan tarif e'tibor bering bir insonga beriligan ne'mat ana shu ne'matni undan ketib nima qilishlik o'zida bo'lishligini xohlashdik <laughs> mana shu hasadni eng yuqori martabasi bo'ladi yana bitta turi bor ha undan ketishini xohlaydi qo'pol qilib aytganda qo'shnimda moshinam bo'lmasin manda ham bo'lmasin lekin qo'shnimda ham bo'lmasin e endi yomonroq turi qanaqa desa o'sha qo'shnimdagi moshina ketib o'sha manga o'tib qolsindeb keyin qo'shnim chiqib mandan ozgina bu yoqqa borib kelaylik bu yoqqa borib kelaylik deb so'rasan bu eng yomon tur ana shu ikki turga bo'linar ekanda birovdigini o'zida ham bo'lmasin unda ham bo'lmasin deyishli ham hasad bo'lar ekan endi unda ketib o'sha narsa manda bo'lib qolsin deyishli bu hasadni eng yuqori cho'qqi turi hisoblanarkan endi birovga berilgan ne'matga xursand bo'lib olloh yani, mana shu narsa ne'matni beribdi unga olloh qaddi ursin alloh mana shunga nasib qilibdi shu narsani deb mana shunga rozi bo'lib mana shu ne'matni menga ham nasib qilsin xuddi shunga o'xshagan ne'matni menga ham nasib qilsin deb so'rashlik mana bu havas bo'ladi endi ulamolar aytadiki hattoki mana shu havasni ham deydi bir nechta turi bor deydi birinchisi maqtalgan havas deydi u qandoq bo'ladi desa bir insonga bir ne'matda bir inson turibdi shuni ham manga nasib qilsin deb orzu qilishdik yani, bu maqtalgan deydi unda turaversin unga ziyoda bo'lsin lekin manga ham shunaqa ne'mat nasib qilsin deb orzu yani, qilishdik endi yomon mazamat qilinadiganni qanaqa turi desa bir inson gunoh qilib turgan bo'lsa misol uchun olloh unga davlat berdi ana shu davlatdan foydalanib gunoh qilib turibdi bizada ham shu davlat bo'lganda biz ham mana shunaqa qilardik dey. deydigan bo'lsa bu mazammat qilingan hisoblanadi chunki gunohini nima qilyapti orzu qilib turgan bo'ladi orzu qilganligi sababidan nima bo'ladi haligi banda gunohkor bo'lib qoladi shu joyda nimaga desa chunki uni havasi yaxshilikka bo'lmayapti yomon narsani havas qilib o'tirishlik bo'ladi